Oliy o'quv yurtlariga kirish uchun test sinovlarini odilona o'tkazish maqsadida davlatimiz tomonidan barcha choralar ko'rilmoqda. Biroq nafsini hamma narsadan ustun qo'yadigan nayrangbozlar navbatdagi ovlarni boshlab yuborishdi. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgarlik bilan bog'liq holat fosh etildi. Gap shundaki, xalq deputatlari Dang'ara tumani kengashi deputati Qo'qon davlat pedagogika institutida uslubchi lavozimida ishlovchi Muhayyo Qodirova tanishi mashhura Abdurahimova bilan o'zaro til biriktirib, o'qishga qabul mavsumidan mo'may pul ishlamoqchi bo'lishdi. Ular Beshariq tumanida yashovchi fuqarodan jiyanini Qo'qon davlat pedagogika institutiga o'qishga kirishiga yordam berishni va'da qilib, 7000 AQSh dollari talab qilishdi. Bu ham yetmaganidek, boshqa bir fuqarodan Qo'qon tibbiyot kollejiga o'qishga kirishiga ko'maklashlarini aytib, 800 AQSh dollari so'rashdi. O'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Muhayyo Qodirova hamda mashhura Abdurahimovalar daliliy ashyolar bilan, ya'ni 7800 AQSh dollarini olayotgan paytda Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi va departament xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.